bu propolis propolis biza hammamiz bilamiz propolis bu, bu, bu yallig'lanishga qarshi ishlatiladigan tabiiy mahsulot hisoblanadi ya'ni o'zimiz yaxshi bilgan asal asal mahsulotlari bu gelni qinni namlantirish xushbo'y ifor baxsh etish xususiyatidan tashqari bakteriya tushishini oldini oladi va yallig'lanishni oldini oladi bunaqa lubrikantlarni yangi kelin kuyovlarga tavsiya etamiz sababi mikrotravma hosil bo'ladi qizli pardasi ochilganda ya'ni sitilgandan keyin defloratsionni yarani bitishiga yordam beradi qayta qayta jinsiy aloqalardan keyin ham ishlatilganda mobodo sigargar kasallar ya'ni patsient ayollarimiz homilador bo'lishsa ham umuman sog'lig uchun bo'lajak tug'iladigan farzand uchun ham hech qanaqa ziyoni yo'q tabiiy lubrikant hisoblanadi soft har bir onning maynligini his eting